$22 ming boshlang'ich to'lov bilan mana shu 47 qavatli binodan ofis sotib olishingiz mumkin o'rtoqlar. Mana bu o'rtadagi studio shaklidagi ofislarimiz 34 kvadrat metr, boshlang'ich 10%, ya'ni $22 ming, qolganini esa bir necha yilga oyiga 1% dan bo'lib to'lashingiz mumkin bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli, juda go'zal proyekt. Dubayning Sport City rayonida qurilyapti. Mana bu kriket maydoni va e'tibor bering, mana bu yoqda ham ofis uchun 21-qavatgacha, undan yuqori qismi esa yashash uchun mo'ljallangan. Ya'ni bu yerda ishlaydigan kishilar aynan mana shu yerda yashashga ehtiyoji bo'ladi. Agar uy sotib oladigan bo'lsangiz, ijaradan zo'r daromad qilasiz. Agar ofis sotib oladigan bo'lsangiz, yiliga o'rtacha 10-12% daromad qilishingiz mumkin. Mana bu yoqdagi qulayliklar, bolalar maydonchasi, basseynlar va hamda mana bu oldidagi sport maydonlari, zallar, bular bir tomoni yashovchilar uchun, oldi tomoni esa ofisdagilar uchun mo'ljallangan. Juda ham ajoyib o'rtoqlar. Gapiramiz desa gap ko'p, tezroq shoshilinglar, otni qamchilanglar, men sizlarga to'liq batafsil ma'lumot beraman. Hoziroq bizga murojaat qiling.